Qanaqa IELTS, qanaqa katta результат, nimani kutyapsiz o'zingizdan? Bir kimdir sevib qolaverasiz, отношения ga kirib ketaverasiz. Soatlab Telegram, Instagramda o'tirsangiz, YouTube Reelslarda o'tirsangiz, Instagram Reelslarda o'tirsangiz, uni kuzatasiz, buni kuzatasiz, har minutda chalg'iysiz, dars qilolmaysiz bir soat. Ko'chaga chaqirishsa og'aynilaringiz yoki dugonalaringiz, chiqib ketaverasiz. O'zingizni ani nima desa bo'ladi, aldab, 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 aldab kelaveryapsiz inson. Katta результат kutmang. Qilmang mana shu narsalarni, социальный yig'ishtiring, полный izolyatsiyaga keting. Og'aynilaringiz ham kim bo'lishidan qat'iy nazar kutib turadi. Hammasi o'sha yoqda. Hammasi kutib turadi sizni. Yaqin do'stingiz bo'lsa, yaqin insoningiz bo'lsa, yig'ishtiring mana bu ichish, chakish, hammasini yig'ishtirib tashlang. Kiring izolyatsiyaga, kiring, отношения, отношения yo'q qiling. Нереально katta результат bo'ladi. Ishoning menga.